Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan bo'linish belgilari mavzusini ko'rib chiqamiz. Xo'p, o'zi bo'linish belgilari nima uchun kerak? Bo'linish belgilari bizga birorta bir son berilgan bo'lsa, tasavvur qiling. 278 957 degan bitta son berilgan. O'sha son 3 ga bo'linadimi deb bizdan savol so'rab qolsa, agar biz bo'linish belgisini bilmasak, nima qilamiz? Buni ustun shaklda bo'lib ko'ramiz. Agar bo'linsa bo'linadi, bo'linmasa bo'linmaydi deb aytamiz. Xo'p. Agar biz bo'linish belgisini bilsak, mana shu usulda bo'lib ko'rmasdan turib ham oddiygina bo'linish belgisi orqali bo'linish yoki bo'linmasligini aniqlashligimiz mumkin. Bizdan savol so'rayapti, bo'linadimi yoki bo'linmaydi deyapti. Bo'lganda nima chiqishligi muhim emas. Muhimi bo'linishi yoki bo'linmasligi. Asosiy maqsadi shu. Xo'p. Bo'linish belgilarini boshlaymiz. Bismillah. Demak, birinchi holat 2 ga bo'linish belgisi, 2 ga bo'linish belgisi. Savol tug'ilishligi mumkin. 1 ga bo'linish belgisi yo'qmi deb. 1 ga bo'linish belgisi yo'q, chunki har qanday son 1 ga bo'linadi. 2 ga bo'linish belgisi berilgan son 2 ga bo'linishligi uchun uning oxirgi raqamlari 0, 2, 4, 6 va 8 raqamlari bilan tugashligi kerak. Raqamlari bilan tugasa, ya'ni tugasa. Bizga berilgan son 2 ga bo'linishi uchun, berilgan son 2 ga bo'linishi uchun 0, 2, 4, 6, 8 raqamlari bilan tugashi kerak ekan. Tushunarli? 0, 2, 4, 6, 8 raqamlari bilan tugashligi kerak ekan. Misol uchun mana. Xo'p, 358 2 ga bo'linadimi? Bo'linadi, chunki nimaga? Chunki oxiri 8 bilan tugaganligi uchun, 8 juft raqam bo'lganligi uchun mana 0, 2, 4, 6, 8 raqamlar bilan tugasa degani, xullas bu berilgan son juft bo'lsin deyapti. Demak, berilgan son agar juft bo'ladigan bo'lsa, u 2 ga bo'linadi. Demak, 358 juft son bo'lganligi uchun bu nima bo'ladi? 2 ga bo'linadi. 2 ga bo'linadi. Menga 2 ga bo'lganda nima chiqishligi muhim emas. Muhimi 2 ga bo'linishi yoki bo'linmasligi. Xo'p, misol uchun mana 270 soni 2 ga bo'linadimi? Bo'linadi, chunki 270 nima? Juft. Juft son bo'lganligi uchun bo'linadi. Tushunarli bo'ldi 2 ga bo'linish belgisi. 2 ga bo'linish belgisi juda ham oson. Demak, berilgan son juft bo'lsa bo'ldi, 2 ga bo'linadi. Xo'p. Ikkinchi holatimiz demak 3 ga bo'linish belgisi, 3 ga bo'linish belgisi. Demak, berilgan son 3 ga bo'linishi uchun berilgan sonning raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. Demak, nima bo'lishi kerak ekan? Raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. Yig'indisi 3 ga bo'linsa, 3 ga bo'linsa. Xo'p. Mana misol uchun bizga bitta misol berilgan. Bitta misol. Bitta son berilgan. 377 degan son. 377 3 ga bo'linadimi deb savol so'rayapti bizdan. 377 3 ga bo'linadimi desa, biz buni ustun shaklida bo'lib ko'rmasdan turib ham raqamlarini shunday qo'shamiz. Raqamdan qo'shsak 3 plus 7 plus 7 qo'shsak necha bo'ladi? 14, 17. Demak, agar raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linsa, berilgan sonning ham o'zi 3 ga bo'linadi. Demak, 17 3 ga bo'linmaganligi uchun berilgan son ham 3 ga bo'linmaydi. Xo'p, yana bitta misol ko'ramiz. 1248 degan son 3 ga bo'linadimi degan savol berilyapti. Demak, birinchi navbatda 3 ga bo'linishligini bilishimiz uchun buning raqamlar yig'indisini topib olishimiz kerak. 1 plus 2 plus 4 plus 8. Demak, qo'shadigan bo'lsak 3, 7, 15, 15. Demak, raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linadimi? Bo'linadi. Demak, berilgan sonning o'zi ham 3 ga bo'linar ekan. Demak, berilgan son 3 ga bo'linishi uchun uning raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. Xo'p, uchinchi holat. 4 ga. Demak, 4 ga bo'linish belgisi. Berilgan son 4 ga bo'linishi uchun uning oxiri ikkita 0 yoki ikkita 0 yoki. 4 ga bo'linsa, 4 ga bo'linsa. Xo'p, qaraymiz. Demak, aytyaptiki, agar uning berilgan sonning, ya'ni ikkita oxiri ikkita 0 bilan tugasa, misol uchun mana 1200 oxiri ikkita 0 bilan tugayaptimi? Oxiri ikkita 0 bilan tugasa, ikkita 0 bilan tugasa deyapti. Yoki oxirida misol uchun 1248 bo'ladigan bo'lsa, oxirida ikkitasi, ya'ni mana bu 48 4 ga bo'linsa deyapti. Agar 48 4 ga bo'linsa, bo'linadimi? Bo'linadi. Demak, mana bu berilgan son ham 4 ga bo'linar ekan mana. Demak, oxiri ikkita 0 bilan tugasa nima bo'lar ekan? 4 ga bo'linar ekan. Xo'p, oxiri ikkita 0 bilan tugasa yoki oxirida ikkitasi nima bo'lishi kerak ekan? 4 ga bo'linsa, berilgan son 4 ga bo'linadi. To'rtinchi holatimiz, demak, 5 ga bo'linish belgisi 5 ga. Berilgan son 5 ga bo'linishi uchun oxiri 0 0 yoki 0 yoki 5 bilan tugasa, 5 bilan tugasa. Xo'p. Hozir. Demak, oxiri 0 yoki nima bo'lishi kerak ekan? 5 bilan tugasa, 5 bilan tugasa. Juda ham oson 5 ga bo'linish belgisi. Tasavvur qiling, mana misol uchun bizga 120 degan son berilgan, o'sha 5 ga bo'linadimi degan savol berilyapti. Demak, bo'linadi, chunki nima bo'lyapti? Oxiri 0 bilan tugayapti. Xo'p, misol uchun mana 375 degan son berilgan, 5 ga bo'linadimi deyapti. Demak, 5 ga bo'linadi. Sababi nima bo'lyapti? Sababi oxiri 5 bilan tugaganligi uchun. Tushunarli-ya? 5 ga bo'linishi uchun oxiri 0 bilan tugashi kerak ekan yoki oxiri 5 bilan tugashi kerak ekan. Bo'ldi. Xo'p. 5-holatimiz 6 ga bo'linish belgisi 6 ga. 6 ga bo'linishi uchun ham 2 ga ham 3 ga bo'linsa. Xo'p, demak bir vaqtning o'zida ham 2 ga ham 3 ga bo'linadigan bo'lsa, bu son 6 ga bo'linadi. Xo'p. Mana misol uchun bizga bitta son berilgan, 378 degan son berilgan. Mana shu 378 soni 6 ga bo'linadimi deb savol beryapti. Demak, bu son 6 ga bo'linishligi uchun birinchi o'rinda 378 nima bo'lishi kerak ekan? 3 ga bo'linishi kerak ekan va 378 2 ga bo'linishi kerak ekan. Agarda mana shu ikki xil holat ham bajarilgan taqdirda u 6 ga bo'linadi. Demak, 378 3 ga bo'linishi uchun nima bo'lishi kerak? Raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. Qo'shamiz. 3 ga 7 qo'shaman 10, 8 qo'shaman 18. Demak, 18 3 ga bo'linadi. Shuning uchun 378 ham 3 ga bo'linadi. 378 2 ga bo'linadimi? Demak, 378 2 ga bo'linadi. Chunki nima bo'lyapti? Juft bo'lganligi uchun. Ikkala holat ham bajarilganligi uchun 378 6 ga bo'linadi. Xo'p, demak, berilgan son 6 ga bo'linishi uchun bir vaqtning o'zida ham 2 ga ham 3 ga bo'linishi kerak ekan. Xo'p. 6-holatimiz demak 7 ga bo'linish belgisi 7 ga. Berilgan son 7 ga bo'linishi uchun uning oxirgi raqamining ikkilangani undan tashqari qismidan ayirganimizda demak nima bo'lishi kerak ekan? 7 ga bo'linsa. 7 ga bo'linsa yoki 0 bo'lsa, yoki 0 bo'lsa. Xo'p, tushuntirib beraman. Demak, bizga bitta son berilgan. 741 degan bitta son berilgan. Oxirini olar ekanmiz, oxiri nima? 1. O'sha 1 ni ayirar ekanmizda, 1 ni ikkilantirib olar ekanmiz birinchi. 1 ni ikkilantirsak 2 bo'ladimi? 2 bo'ladi. Demak, qolgan qismi 74 bo'lyapti. 1dan tashqari qismi deyapti-ku. 1dan tashqari deganligi uchun 1 ni chiqarib tashlaymiz, 74 bo'ladi. 74 dan shu oxirini ikkilanganini ayirib tashlaymiz. Demak, 72 degan son hosil bo'lyapti. O'sha 72 ni 7 ga bo'lganimizda 7 ga bo'linmaydi. Demak, berilgan son ham 7 ga bo'linmaydi. Agarda shu oxirini ikkilantirib, qolgan qismida ayirganimizda 7 ga karrali son hosil bo'lsa yoki 0 bo'lsa, berilgan son 7 ga bo'linadi. Bizning berilgan sonimiz demak 7 ga bo'linmas ekan. 741 degan son. Xo'p. 7-chi holatimiz demak 8 ga bo'linish belgisi. 8 ga. Berilgan son 8 ga bo'linishi uchun uning oxiri 3 ta 0 bo'lsa, 0 bo'lsa yoki 8 ga bo'linsa. Qaraymiz. Bizga bitta son berilgan. Misol uchun 1000, 12000 degan son berilgan. Oxir 3 ta 0 mi? 3 ta 0 bo'lganligi sababli bu son 8 ga bo'linadi. Oxirida 3 ta 0 ni ko'rdingizmi? Tamom bo'ldi, 8 ga bo'linar ekan. Xo'p. Misol uchun 1248 degan son berilgan. Bu son oxir 3 ta 0 emas. Demak, buning oxiridagi 3 ta raqamdan iborat sonni olamiz. O'sha sonni demak 8 ga bo'lib ko'ramiz. Agar 8 ga bo'linadigan bo'lsa, berilgan sonning o'zi ham 8 ga bo'linadi. Demak, 248 8 ga bo'linadi. Demak, berilgan son 1248 soni ham 8 ga bo'linadi. Xo'p, 8 ga bo'linish belgisi 3 xonali, 2 xonali sonlarda ishlamaydi. U 4 xona va 5 xona undan katta sonlarda ishlaydi demak. Xo'p. Ya'ni 3 xonali son berilgan bo'lsa, bu qoida to'g'riroq emasda, ya'ni nima desam ekan? 248 son berilgan bo'lsa, biz aytyapmizki, oxirida 3 tasi deyapmiz. Oxirida 3 tasi 8 ga bo'linsa, bu o'zi 3 talik bo'lsa, oxirida 3 tasi ham o'zi bo'lib qoladi-da. O'shaning uchun 4 xonali va undan katta xonali sonlarni ishlatish qulayroq. 8-holatimiz 9 ga bo'linish belgisi. 9 ga. Demak, berilgan son 9 ga bo'linishligi uchun raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linishi kerak. Raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linishi kerak. Xo'p, bu 3 niki bilan deyarli bir xil. Biz 3 ta nima qilardik 3 ga bo'linishi uchun? Berilgan sonning raqamlarini qo'shib chiqardik. Agar 3 ga bo'linsa, berilgan son ham 3 ga bo'linadi. 9 ga bo'linishi uchun ham xuddi shunday raqamlarini qo'shib chiqamiz. Agar raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linsa, berilgan son ham 9 ga bo'linadi. Bizga bitta son berilgan bo'lsin, misol uchun 387 degan son. Mana shu son 9 ga bo'linadimi deb savol beryapti bizga. Demak, raqamlarni qo'shib chiqsak 3 + 8 + 7. Qo'shadigan bo'lsak 11, 18. Raqamlar yig'indisi 18 bo'lib, 18 9 ga bo'linadi. 18 9 ga bo'lganligi uchun, demak, berilgan son ham 9 ga bo'linar ekan. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Demak, 9-holatimiz 10 ga bo'linish belgisi 10 ga. Berilgan son 10 ga bo'linishi uchun oxiri demak 0 bilan tugashsa kifoya. Oxiri 0 bilan tugasa. Juda ham oddiy, eng osoni desa ham bo'ladi. Demak, 10 ga bo'linishi uchun oxiri 0 bilan tugasa kifoya. 120 oxiri 0 bilan tugab, demak 10 ga bo'linadi. Misol uchun 370 oxiri 0 bilan tugayapti, demak bu son ham 10 ga bo'linadi. Juda ham oson. Xo'p. 10-holatimiz 11 ga bo'linishi belgisi 11 ga. 11 ga bo'linishi uchun sonning, ya'ni berilgan sonning juft o'rinda turgan hadlar, juft o'rinda turgan hadlar yig'indisidan toq o'rinda turgan hadlar yig'indisini ayirganimizda toq o'rinda turgan hadlar yig'indisini ayirganimizda 0 bo'lsa yoki 11 ga bo'linsa, Xo'p, qaraymiz. Nima demoqchi bo'lyapti? Bizga tasavvur qiling, bitta son berilgan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 degan mana shu 9 xonali son berilgan. Mana shu son 11 ga bo'linadimi deb savol beryapti bizdan. Bu son 11 ga bo'linishini aniqlashimiz uchun birinchi uning toq o'rnida turgan hadlarini olamiz. Toq o'rinda birinchi o'rinda turgani 1, 3 o'rinda turgani 3, 5 o'rinda turgani 5, 7 o'rinda turgani 7, 9 o'rinda turgani 9. Demak, toq o'rinda turgan hadlarni olamiz va qo'shib chiqamiz. 1 + 3 + 5 + 7 + 9. Qo'shadigan bo'lsak 4, 9, 18, 25. Demak, toq o'rnida turgan hadlar yig'indisi 25 ga teng ekan. Endi juft o'rnida turgan hadlar yig'indisini olamiz. Juft o'rinda 2 turibdi, 4 turibdi, 6 turibdi, 8 turibdi. Qo'shamiz. 2 + 4 + 6 + 8 qo'shadigan bo'lsak, demak 20 hosil bo'lyapti. Xo'p, diqqat bilan e'tibor beringizlar. Bu yerda toq sonlarni olib qo'shamiz yoki juft sonlarni olib qo'shamiz emas. Toq o'rinda turganlarini qo'shib chiqamiz, juft o'rinda turganlarni qo'shib chiqamiz va juft o'rinda turganidan toq o'rinda turganini ayiramiz. Ya'ni 20 dan 25 ni ayiramiz. Demak, minus nima bo'lyapti? 5 soni hosil bo'lyapti. Xo'p. Minus 5 0 ham emas, 11 ga ham bo'linmaydi. Demak, berilgan son 11 ga bo'linmas ekan. Tushunarlimi? Agar mana bu yerda minus 11, minus 22, minus 33 va hokazo 11 ga bo'linadigan sonlar hosil bo'lsa, manfiy bo'lsa ham berilgan son 11 ga bo'linadi. Bu manfiy yoki musbat bo'lishligi ahamiyatga ega emas. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p. Endi 11-holatimiz. 11-holatimiz demak 12 ga bo'linish belgisi. 12 ga. 12 ga bo'linish belgisi o'zining bo'linish belgisi yo'q. 12, 3 va 4 ning bo'linish belgilaridan foydalaniladi. Demak, berilgan son 12 ga bo'linishligi uchun u son bir vaqtning o'zida ham 2 ga ham 3 ga bo'linsa, berilgan son 12 ga bo'linadi. Boya 6 da nima edi? Ham 2 ga ham 3 ga bo'linsa 6 ga bo'linardi-ku. Bunda xuddi shunday 12 da bir vaqtning o'zida, uzr, 2 ga emas, 4 ga bo'lishi kerak mana. Bir vaqtning o'zida ham 4 ga, ham 3 ga bo'linsa, demak berilgan son 12 ga bo'linadi. Xo'p, mana misol uchun bitta son berilgan, 1248 degan son berilgan. Mana shu son 12 ga bo'linadimi deb bizdan savol so'rayapti. Buni aniqlash uchun 1248 ni birinchi navbatda 4 ga bo'laman. 4 ga bo'linish belgisi nima edi? Oxirida ikkitasi 4 ga bo'linsa, oxirida ikkitasi 48, demak 48 4 ga bo'linganligi uchun berilgan son 4 ga bo'linadi. Endi 1248 ni 3 ga bo'lib tekshiraman. Xo'p. 1248 raqamlar yig'indisi qo'shsam, demak 3 4 7 15, demak raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linyapti, berilgan sonning o'zi ham 3 ga bo'linadi. Ikkalasi ham bajarilganligi uchun berilgan sonning o'zi ham demak 12 ga bo'linadi. Xo'p. 12 dan keyin endi 15 ga bo'linish belgisi bor. 12-holat 15 ga bo'linish belgisi. Berilgan son 15 ga bo'linishi uchun ham 3 ga, ham 5 ga bo'linishi kerak. 5 ga. Demak, berilgan son 15 ga bo'linishligi uchun bir vaqtning o'zida ham 3 ga bo'linishi kerak ekan, ham 15 ga bo'linishi kerak ekan. Misol uchun, bizga 375 degan son berilgan. Mana shu 15 ga bo'linadimi degan savol beryapti bizdan. Demak, 375 3 ga bo'linadimi? Tekshiramiz. 375 5 ga bo'linadimi? Tekshiramiz. Demak, 375 raqamlar yig'indisi 10, 15 3 ga bo'linadi. Demak, 375 5 bilan tugaganligi uchun, demak, 5 ga bo'linadi. Ikkalasi ham bajarilganligi uchun 375, demak, 15 ga bo'linadi. 13 holatimiz, demak, 18 ga bo'linishi belgisi. 18 ga bo'linish uchun ham 9 ga, ham 2 ga bo'linsa. Bunga misol keltirib o'tirmayman. Demak, berilgan son 18 ga bo'linishi uchun bir vaqtning o'zida ham 9 ga, ham 2 ga bo'linishi kerak ekan. 14-holat, misol uchun, 36 ga bo'linish belgisi. 36 ga bo'linish belgisi nima bo'ladi shunda? Ham 9 ga, ham 4 ga. Ham 4 ga. Bunga ham misol keltirib o'tirmayman. Demak, ham 9 ga, ham 4 ga bo'lingan son 36 ga bo'linadi. Xo'p, 15-holatimiz 45 ga. 45 ga. Demak, 45 ga bo'linishi uchun ham 9 ga, ham 5 ga. Demak, bir vaqtning o'zida ham 9 ga, ham 5 ga bo'lingan son, demak, 45 ga bo'linar ekan. Xo'p, bo'linish belgilari mavzusidan misollar ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi misol. Quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi debdi. Demak, qaraymiz. 17 827 516 soni berilgan ekan. Quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi deb savol so'rayapti bizdan. Xo'p, qaraymiz. Berilgan son 3 ga bo'linadimi tekshiramiz. 3 ga bo'linish belgisi nima edi? Raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linsa qo'shamiz. 1 ga 7 qo'shaman 8, 8 ga 8 16, 16 ga 2 18, 18 ga 7 25, 25 ga 5 30, 30 ga 1 31, 6 ga qo'shsak 37. Demak, 37 degan son hosil bo'ldi. 37. 37 ni 3 ga bo'lsam, demak, bo'linmaydi. Berilgan son 3 ga bo'linmas ekan. Bu yechimdan chiqdi. Xo'p, 10. 10 ga bo'linish belgisi nima edi? Oxiri 0 bilan tugashligi kerak edi. Bizniki 6 bilan tugaganligi uchun, demak, 10 ga ham bo'linmaydi. 5 ga bo'linish uchun oxiri 5 bilan tugashi kerak. Bu ham o'yindan chiqdi. 9 ga bo'linish uchun raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linishi kerak. Demak, 37 raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linmaydi. Bu ham o'yindan chiqdi. Demak, to'g'ri javob 4. Xo'p, 4 ga bo'linish belgisi nima edi? Oxirida ikkitasi, ya'ni mana 16 4 ga bo'linsa, bo'linar. Demak, 16 4 ga bo'linadi. Demak, to'g'ri javob C javob. Ikkinchi misol, n raqamining qanday qiymatlarida 6134 n soni 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Xo'p, 3 ga qoldiqsiz bo'linishligi uchun nima bo'lishi kerak? Raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linishi kerak. E'tibor beringizlar, mana bu n bu yerda raqam, bitta raqam. Bu son bo'la olmaydi. Demak, bitta raqam, 5 xonali sonda. Xo'p, 6 plyusdan 1 plyus 3 plyus 4 plyus n raqamlar yig'indisi qo'shib chiqadigan bo'lsak, demak 7 10 14, 14 plyus n hosil bo'lyapti raqamlar yig'indisi. Mana shu 14 plyus n sonimiz, demak, 3 ga bo'linishi kerak edi. N ning o'rniga 0 dan 9 gacha bo'lgan 10 ta raqamdan ixtiyoriy qo'ya olaman. Demak, 0 ni qo'ysam 14 hosil bo'ladi-da, 14 3 ga bo'linmaydi. 0 o'yindan chiqdi. 1 ni qo'ysam 15 bo'ladi-da, 15 3 ga bo'linadi. Demak, 1 qanoatlantiryapti. Xo'p, endi 2 ni qo'ysam 16 bo'la olmaydi. 3 ni qo'ysam 17 3 ga bo'linmaydi. 4 ni qo'ysam 18. 18 demak 3 ga bo'linadi. Demak, 4 ham yechim. Xo'p, 5 ni qo'ysam 19 3 ga bo'linmaydi. 6 ni qo'ysam 20 3 ga bo'linmaydi. 7 ni qo'ysam 21 3 ga bo'linadi. Demak, 7 ham yechim. To'g'ri javob E javob ekan. Uchinchi misol. Quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi? Bu xuddi birinchi misolning o'zi. 2 n raqamining qanday qiymatlarida mana shu soni 9 ga qoldiqsiz bo'linadi. 9 ga bo'linishi uchun nima bo'lishi kerak? Raqamlar yig'indisi 9 ga bo'linishi kerak. Bu ikkinchi misol bilan bir xil. 5 x raqamining qanday eng kichik qiymatida 147 plyus 3x 2 son 3 ga qoldiqsiz bo'linar. Xo'p, qarangizlar. Bu ham 3 xonali son, bu ham 3 xonali son. Ikkalasini qo'shaman. 7 ga 2 ni qo'shaman, demak 9. 4 ga x ni qo'shaman, 4 plus x degan bitta son va 1 ga 3 ni qo'shaman, 4. Demak, mana bu 3 xonali son hosil bo'ldi. Bu son 3 ga bo'linishi uchun buning raqamlar yig'indisi nima bo'lishi kerak edi? 3 ga bo'linishi kerak edi. Raqamlarini qo'shib chiqadigan bo'lsam, 4 ga 4 8, 8 ga 9 17, 17 plyusdan x degan son hosil bo'ldi, raqamlar yig'indisi. Demak, berilgan son 3 ga bo'linishi uchun mana shu 17 plyus x sonimiz nima bo'lishi kerak edi? 3 ga bo'linishi kerak edi. Bizdan savol so'rayapti. X raqamining qanday eng kichik degan joyga e'tibor berishimiz kerak. Qiymatida mana shu son 3 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak, x ning o'rniga raqam qo'ya olaman. 0 dan 9 gacha raqamlar. Demak, eng kichik bo'lishi uchun 0 ni qo'yib ko'raman. 0 da 17 bo'ladi-da, 3 ga bo'linmaydi. X ning o'rniga 1 qo'ysam 18 bo'ladi. 18 3 ga bo'linganligi uchun, demak, eng kichik qiymati 3 ekan. Agar eng katta qiymati deganda, undan ham kattaroqlarni qo'yib ko'rar edik. Xo'p. Oltinchi savol. Berilgan sonlardan qaysilari 8 ga qoldiqsiz bo'linadi? Demak, 8 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun nima bo'lishi kerak edi? Oxirida 3 tasi 8 ga bo'linishi kerak edi. Oxirida qaysi birining 3 tasi 8 ga bo'linadigan bo'lsa, o'sha sonlar 8 ga qoldiqsiz bo'linadi. O'zingiz ishlab topib qo'yasizlar. 7-misol xuddi 5-misolga o'xshash. 8-misol. Agar a toq son bo'lsa, quyidagi sonlardan qaysi biri albatta toq son bo'ladi? Xo'p. Demak, amiz toq son ekan. Toq son bo'ladigan bo'lsa, ixtiyoriy toq son olamanda, berilgan ifodalarga qo'yib ko'raman. Birinchi navbatda a ga 1 olaman. A teng 1 deb olsam, a ni joyiga 1 ni qo'ysam, 1 ning kvadrati 1 ga teng, 1 ga 27 ni qo'shadigan bo'lsam 28. Demak, juft son hosil bo'lib qoldi. Demak, a javob o'yindan chiqdi. Endi B variantga qarayman. A ning joyiga 1 ni qo'yadigan bo'lsam, 1 ga 13 qo'shaman, 14, 14 5 ga ko'paytirsam 70, 70 ham juft son. Demak, B ham o'yindan chiqdi. C. A ning joyiga, mana, agar a toq son bo'lsa, quyidagi sonlardan qaysi biri albatta toq bo'ladi deyapti-ya. Toq sonning har qanday darajasi toq son bo'ladi. Toq sonning har qanday darajasi toq son bo'ladi. Demak, javobimiz C javob ekan. Xo'p, 9. Quyidagi sonlardan ketma-ketliklardan qaysi birlari tub sonlardan iborat? Tub son degani nima degani edi? Faqatgina birga va o'ziga bo'linadigan sonlarga tub sonlar deyilar edi. Tub sonlar bunday tushunish ham mumkin. Ikkita bo'luvchiga ega bo'lgan sonlarga tub sonlar deyilar edi. Demak, birinchi holatda 0, 0 tub son emas. Shuning uchun birinchi holat o'yindan chiqdi. Ikkinchi holatda 1, 1 tub son emas, chunki 1 ning bitta bo'luvchisi, ya'ni 1 o'ziga bo'linadi. Demak, 2 ham o'yindan chiqdi. Uchinchisida 3, 5, 7, 9, 11 deyapti. 9 tub son emas, uchinchi ham o'yindan chiqdi. 4. 2, 3, 5, 7, 17. Demak, 4 barchasi tub son. 5 holat 3, 5, 17, 19, 381. Demak, barchasi tub son bo'lganligi uchun yo'q, 5-holatimiz. 5-holatimiz. 5-holatimiz 381 raqamdan qo'shib chiqadigan bo'lsak 12 bo'lyapti. Demak, 12 3 ga bo'linganligi uchun, demak, 381 tub son emas, 5 ham o'yindan chiqdi. Bitta 4 ning o'zi nima ekan? Tub sonlardan iborat ekan. 10-misol. 30 dan kichik tub sonlarni nechta sanab qo'yamiz? 2, 3, 5, 7 va hokazo. 11. Berilgan sonlardan qaysilari 15 ga qoldiqsiz bo'linadi? 15 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun bir vaqtning o'zida ham 3 ga, ham 5 ga bo'linishi kerak edi. Bu yerda ko'pchilik qiynaladigan joyi mana bu y da qiynaladi. Y da aytyapti bizga, 3,21 ko'paytirilgan 10 darajasi 6 degani birdan keyin 6 ta 0 bor degani. Xo'p, buni ko'paytiradigan bo'lsak, mana buni, demak, nechta 0 bo'ladigan bo'lsa, vergul shuncha o'ng tarafga suriladi. Demak, 6 ta 0 bo'lganligi uchun vergul 6 ta suriladi. 3, 2, 1. Demak, ikkita surildi mana. Yana bitta surildi, yana bitta surildi, yana bitta va yana bitta. Demak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ta surildimi? Demak, 3 210 000 degan son hosil bo'lyapti. Buni oddiy songa, y ni oddiy songa aylantirib olamiz degan, keyin 15 ga bo'linish bo'linmasligini tekshiramiz. Juda ham oddiy savol. 12 misol, bu ham 11 ga o'xshash, demak. 13 savol. Quyidagi sonlar qaysilar 18 ga qoldiqsiz bo'linadi? Bu ham xuddi 11 ga o'xshash. 14. Quyidagi sonlardan qaysilari 6 ga qoldiqsiz bo'linadi? Demak, bu ham 11 ga o'xshash. 5. Natural sonlar uchun, demak, bu Xulosa, mulohaza ekan, o'zlaringiz ishlab qo'yasizlar. 16. Quyidagi sonlardan qaysilar 15 ga qoldiqsiz bo'linmaydi? 15 ga qoldiqsiz bo'linmaydi degani 15 ga bo'lganda qoldiq qoladi degani. Demak, quyidagilardan qaysi biri 15 ga bo'lganda qoldiq qoladi degan savol berilyapti. Faqatgina ozgina chalkashtirib bergan. 17. Quyidagi sonlardan qaysilar 16 ga qoldiqsiz bo'linadi? Qarangizlar, 16 ga qoldiqsiz bo'linishligi uchun oxiri 4 ta 0 bo'lishi kerak berilgan sonning, yoki oxirida 4 tasi nima bo'lishi kerak? 16 ga bo'linishi kerak. Mana. 18-misol. Quyidagi sonlardan qaysi biri 12 ga qoldiqsiz bo'linmaydi? 12 ga qoldiqsiz bo'linmaydi degani 12 ga bo'lganda qoldiq qoladi degani. 19. 821 ga qanday eng kichik musbat sonni qo'shganda yig'indi 6 ga qoldiqsiz bo'linadi? 821 ga bitta n son qo'shilyapti. Mana shu hosil bo'lgan son 6 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak ekan va o'sha son eng kichik bo'lishi kerak ekan. 6 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun nima bo'lishi kerak? 2 ga ham 3 ga ham bo'linishi kerakmidi? N ning o'rniga ixtiyoriy bitta musbat son qo'shilyapti. Hosil bo'lgan son nima bo'lishi kerak ekan? 6 ga bo'linishi kerak ekan. N ning o'rniga 1 qo'yib ko'raman. 1 qo'ysam 822 hosil bo'ladi. Demak, 822 2 ga bo'linadi. 822 3 ga ham bo'linadi. Demak, eng kichigi 1 ekan. 20. 3p minus 3 n ga tegishli bo'lsa 1 2 3 6 9 18 ga qoldiqsiz bo'linadi. P ning eng kichik natural qiymatini toping. Buni o'zlaringiz fikrlab ishlab ko'rasizlar. 21. 752 sonining o'ng tomoniga qanday raqam yozilsa hosil bo'lgan son 36 ga qoldiqsiz bo'linadi. Bunaqa savollar ko'rdik. Misol 752 bo'ladigan bo'lsa, shuning o'ng tomoniga biror bir x degan son yozilyapti. Demak, 4 xonali son hosil bo'ladimi? O'sha 4 xonali son nima bo'lishi kerak ekan? 36 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak ekan. 36 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun bir vaqtning o'zida ham 4 ga, ham 9 ga bo'linishi kerak edi. Xo'p, 4 ga bo'linishi uchun mana bu oxirida ikkitasi, ya'ni 2x ikki xonali sonimiz nima bo'lishi kerak? 4 ga bo'linishi kerak. Bu 4 ga bo'linishi uchun x ning o'rniga 4 qo'ya olaman. 4 qo'ysam 24 bo'lib 4 ga bo'linadi va 7 qo'ya olaman. 7 qo'ysam, 8 qo'ya olaman. 28 bo'ladi va 4 ga bo'linadi. Endi 4 ga bo'linishligini aniqlashtirib oldik. Bizga nima bo'lishi kerak? 36 ga bo'linishi uchun 9 ga bo'linishligi kerak. Demak, 7 ga 5 ni qo'shaman, raqamlar yig'indisi kerak-ku bizga. 12, 14. Demak, raqamlar yig'indisi 14 plus x ekan. 9 ga bo'linishi uchun x ning o'rniga 4 qo'ysam 18 bo'lib 9 ga bo'linadi. Demak, x imiz nima ekan? 4 ekan. Xo'p. 22 ni o'zlaringiz ishlaysizlar. Mana yulduzchani o'rniga qandaydir bitta son qo'yilganda 45 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Demak, 21 ga o'xshash bu savol. 23 mulohaza, 24. N ning qanday eng kichik natural qiymatida 2n plus 1 soni 33 ga qoldiqsiz bo'linadi. Ya'ni 2n plus 1 ni 33 ga bo'lganimizda qoldiq qolmas ekan. Xo'p, eng kichik bo'lishi uchun bu yerda n teng 5 bo'lishi kerak. N teng 5 bo'lganda, demak 2 ning 5-inchisi 32 bo'ladi. 32 ga 1 ni qo'ysak 33 bo'ladi. Xo'p. 25. Quyidagi sonlardan qaysi biri 45 ga qoldiqsiz bo'linadi? Bu misol qarangizlar, bunaqa misollar qanday ishlanadi? Bunaqa misollar bo'laklab ishlanadi. Misol uchun 42 ko'paytirilgan 85 45 ga bo'linadimi deyapti. 45 ga bo'linadimi? Shuni kasr ko'rinishida yozaman, qarangizlar. Xo'p, 85 ni 45 ni ikkalasini 5 ga qisqartirsam 42 ko'paytirilgan, demak 17 taqsim 9 bo'lyapti. Endi 42 bilan 9 butunlay qisqarib ketmaydi. Qisqarib ketmaganligi uchun bu son kasr son. Kasr son bo'lganligi uchun demak, A javobimiz 45 ga bo'linmay qolar ekan. Xo'p. B javob 35 ko'paytirilgan 61. Demak 61 tub son. Demak 35 45 ga bo'linmaydi. B javob ham chiqib ketdi. 80 ko'paytirilgan 123. Qaraymiz. 80 ko'paytirilgan 123 ning tarkibida 9 yo'q. 45 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun ham 5 ga ham 9 ga bo'linishi kerak edi. Bu 80 ko'paytirilgan 123 soni tarkibida 9 bo'lmaganligi uchun bu son 45 ga qoldiqsiz bo'linmaydi. Xo'p, D javob 36 ko'paytirilgan 20. Bizniki 45 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun bir vaqtning o'zida ham 9 ga ham 5 ga bo'linishi kerak edi. Demak 20 bilan 5 qisqarib 4 bo'ladi. 36 bilan 9 qisqarib bu ham 4 bo'ladi. 4 ko'paytirilgan 4 demak 16. Butun son hosil bo'ldi. Butun son bo'ldi degani demak bu qoldiqsiz bo'lindi degan to'g'ri javob D javob. Xo'p. 26. Yulduzcha soniga yulduzchaning o'rniga 9 ga bo'linishi uchun qanday raqam qo'yilishi kerak deyapti. Ixtiyoriy bitta raqam qo'yamizdagi 9 ga bo'linishi uchun tanlov qilamiz. Misol uchun qolganlarini birinchi qo'shib olamiz. Nechadir son hosil bo'ladi. O'shanga nechini qo'shganimiz 9 ga bo'linishini aniqlab qo'yamiz. Bunaqa savollar ko'p ko'rdik. 27. Quyidagi ko'paytmalardan qaysi bir 45 ga qoldiqsiz bo'linadi? Bu 25 bilan aynan bir xil savol. 28. Quyidagilardan qaysi biri juft bo'ladi? Bunaqa savol ham ko'rdik tepada. 29. 3, 6, 7, 9 raqamlaridan ularni takrorlamasdan mumkin bo'lgan barcha to'rt xonali sonlar tuzilgan. Bu sonlar ichida nechtasi 4 ga qoldiqsiz bo'ladi? Diqqat bilan e'tibor beramiz. Xo'p. 3, 6, 7, 9 raqamlaridan, mana 3, 6, 7, 9 raqamlaridan to'rt xonali son tuzilibdi. U to'rt xonali son demak 4 ga bo'linishi kerak ekan. Berilgan son 4 ga bo'linishi uchun u sonning oxiridagi ikkitasi nima bo'lishi kerak edi? Oxiridagi ikkitasi 4 ga bo'linishi kerak edi. Qarangizlar. Berilgan son 4 ga bo'linishi uchun u son albatta juft bo'lishga majbur. Juft bo'lishi uchun biz bu to'rt xonali sonning oxiriga 6 qo'yishga majburmiz. 6 qo'yishga majburmiz. Demak, oxirida ikkitasi 4 ga bo'linsa degan edik, to'g'rimi? Demak, bu 6 dan oldin 7 qo'ya olamiz, chunki 76 bo'lganda 4 ga bo'linadi. Va bundan oldin 3 qo'ya olamiz, 36 bo'lganda demak 4 ga bo'linadi va bundan oldin 9 qo'ya olamiz, 96 bo'lganda nima bo'ladi? 4 ga bo'linadi. Biz nima qildik? Biz hozir oxiridagi ikkitalarini tanlab oldik. Misol oxiriga 7, 6, 76 qo'yganimizda boshida necha qoladi? Boshiga 7, boshiga 3 bilan 9 qoladi. Misol 39 qilsak 3976 degan bitta son hosil bo'ladi. Bu ham 4 ga bo'linadi. 39 ni o'chirib tashlab 93 qilsak 9376. Demak, bu son ham 4 ga bo'linadi. Chunki boshida ikkitasi muhim emas. Bizga oxiridagi ikkitasi 4 ga bo'linsa bo'ldi, u son 4 ga bo'linar edi. Xuddi shunday, bunda ham xuddi shunday. 3 bilan 6 bo'lsa, bu tomonga 9 bilan 7 qoldi va 7 bilan 9 qoldi mana. Bunda ham ikkita son mavjud bo'ladi. Bunda ham xuddi shunday. 3 bilan 7 bo'ladi yoki 7 bilan 3 bo'ladi mana. Demak, ikkita ikkitadan bo'ldi hammasida. Demak, 6 ta son hosil bo'lar ekan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.